Allohga ayon hammasi, lekin bundan deb o'tirish foydasi yo'q. Qani biz bu yerdan kim olib chiqib ketyapti? Qani bizga bu yerda kim yordam beryapti? Uxandagi akalarda eshityapsizlarmi? Insonlar hammamiz musulmonmiz. Men qiz bola bo'lib turib eshitdim, men g'alati bo'lib ketyapman. Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun sizlar bilan gaplashadigan mavzu, ya'ni ko'pchiliklaring bilgan bo'lsang, eshitgan bo'lsang kerak, Xitoyda virus tarqaldi, yangi virus, o'sha korona degan virus. O'sha virus hozirgi kunda juda tez tarqalyapti o'sha davlatlar bo'ylab. Hozir Rossiya, Koreya va boshqa davlatlarga ham sekin-sekin tarqalyapti. Shuning uchun Xitoydan kelyap turgan turistlar yo bo'lmasa boshqalarni haligi kelishi to'xtatilishi mumkin. Hozir sizlarga bitta video qo'yib beraman. O'z bu video Xitoydagi o'zbekistonlik studentlarni O'zbekistonga murojaati. Hozir birinchi sizlarga Xitoydagi vaziyat holatda videosini qo'yib beraman. Sizlar o'zlaring ko'rasizlar. Va o'shanga o'zlaring baholaringni berasizlar va u yerda qanaqa holat bo'lyapti, odamlar qanday bo'lyapti, o'sha zaharlanish, o'sha kasallik tarqalishi. Qani bo'lmasa videoni ko'p boshlaymiz.要想当好朋友，要想当好朋友，伙计乖乖，希望老口，老子亲眼看到台州那个。 亲眼看到的啊，这是我怎么去了缥缈的伙计。完了，我们下雪好大。那个下雪。那个德山下雪，好大了，下雪了的。 Ana ko'rdinglar do'stlar, videoda shunaqa holat. Hamma narsa to's-to'polon, qiychuv, baqir-chaqir, hamma narsa o'sha nima, odamlar nima qilishni bilmay qolgan, chunki bunga hali davo topilgan yo'q deydi, lekin ba'zi bir manbalarda aytishgan davo topildi deb, uni anig'ini surishtirib bilib ko'ramiz, tekshirib. Endi bu virus o'sha juda ham tez tarqalmoqda. Hozirgi kunda o'sha Koreyaga ham yetib ketdi. O'sha qaysidir o'sha shaharlarda o'zi pashta ko'rindi shuni belgilari. Bu kasallikdan o'sha odamlar aziyat chekyapti. Hozir men sizlarga yana bitta audio qo'yib beraman. Ya'ni bu audioda o'zbek studentlarni o'sha Xitoyda o'qiyap turgan, hozirda o'qiyap turgan o'zbek studentlarni o'sha O'zbekistonga murojaati, o'sha elchixonaga murojaati. Ya'ni ular elchixonaga telefon qilib, bizni olib ketinglar, bizga o'tishga ruxsat beringlar, o'sha O'zbekistonga ketishga degan paytda ular aytayaptiki, har xil bahonalar qilib, hozir Xitoyda bayram, 25-dan so'ng bayram, yangi yil bayrami, shunga bir haftacha ishlamaymiz, shuning uchun shunaqa bahonalar qilib, qanaqa qilib bo'lsa ham ularga yordam bermayapti degan, to'g'risi telefonni ko'tarmayapti. Shunga bu qizlar yordam so'rab chiqqan. Qani bo'lmasa audioni birinchi eshitamiz, keyin muhokama qilamiz. To'g'ri, Allohga ayon hammasi, lekin bundan deb o'tirishni foydasi yo'q. Qani biz bu yerdan kim olib chiqib ketyapti? Qani bizga bu yerda kim yordam beryapti? Uxandagi akalarda eshityapsizlarmi? Insonlar hammamiz musulmonmiz. Men qiz bola bo'lib turib eshitdim, men g'alati bo'lib ketyapman. Yig'lab turib aytish shart emas-ku sizlarga hamma narsani. O'zingizlar aytyapsizlar, o'zi faqat o'zingizlar o'ylanglar. Insonlar, ko'zingizlar ochinglar hammanglar. O'zbekmiz, musulmonmiz biz. Bir birimizga shunaqa vaqtda yordam bermasak qachon yordam beramiz? Qanaqa posolstvolar, qanaqa o'zbekdi, O'zbekiston vakillari qani yordam berayotgani? Chigal bo'lib yotibdi vaziyat Uxanda, chiqib ketishimiz kerak bir narsa qilib deyapti. Ularda ham ota-onasi bor, ota-onasini o'ylaylik qanaqa ahvolga tushishini. Bitta ota-ona bolasidan ayrilsa qanaqa azob chekadi, shunisini o'ylaylik, shunisiga yordam beraylik. Alloh deymiz, to'g'ri. Shu ishni ham Alloh uchun qilyapmiz. Alloh sendan umidimiz bor deb qilyapmiz. Bunaqa deb o'tirishdan foyda yo'q. Ya yaxshi bo'ladi deb o'tirishdan foyda yo'q, harakat qilish kerak.
Yani özüyle bilesle galiba kılıyorsun, galiba kılıyorsun, vahima kılıyorsun deseyle diyor ileri, lakin torsu. Wuhan'daki akelerde kapını esiyle keyin bilesle, torsu. Kız böyle bugünüm için, köyünün boş bugünüm için yıkıladım mı bilmiyorum, lakin bilmedim. Hamamız erte geri otu ona bulamız. Bola doğu kana kadeginin bilemiz mi, bilmemiz mi, az bilmedim mi, lakin otu ona bugünümüzde bilemiz. Müslümanımız, elhamdülillah, birbirimiz yordam berişimiz kerimiz. Şuna diyeyim ben, xolos. Üsle kana koyulu, üsle oylar ile. Ana ko'rdinglar do'stlar, bu vaziyat juda ham juda ham og'ir, chunki hozir Xitoyda o'sha bilasizlar, Xitoyda odam ko'p va u juda ham tez tarqaladigan, ya'ni gripp, ya'ni o'sha kasalga ekan bu degani, u уже bitta odamga yuqdi, ikkinchi odamga yuqishi ham mumkin va buni asosiy alomatlaridan biri o'sha odamda holsizlik, o'sha har xil bosh aylanishi, har xil bo'lishi mumkin. Shunga bu oxiri o'sha hozir o'lim bilan tugayapti. Hozirgi kunda o'sha Xitoyda nechtadir o'lim qayd etildi va shuning uchun ham Xitoydagilar o'qiyap turgan, ishlab turganlar iloji boricha boshqa davlatga chiqib ketishga harakat qilyapti. Endi bu borada yana boshqa davlatlar ham buni chek Xitoydan kelyap turgan insonlardan o'sha say o'sha tashrifini cheklash qo'yyapti. Hozir yana bir videoni, audioni qo'yib beraman. Bu ham o'sha Xitoydagi o'qiyap turgan studentni ovozi, shu ya'ni O'zbekistondagi o'sha Koreyel Xitoy elchixonasiga, o'sha Xitoydagi O'zbekiston elchixonasiga o'sha murojaati va bir biz o'zbeklarga yordam so'rab murojaat qilgan audiosi, shuni qo'yib beraman, eshitinglar. Hamma davlat o'zini studentlarni olib chiqib ketdi. Nima desam ekan, hamma mana Janubiy Koreya deyapti, shu yerlarda ham hammasi olib chiqib ketdi. Tojikiston ham dasi beti, Tojikiston ham hammasi olib chiqib ketdida. Bitta O'zbekistonda studentlar betta qolgan. O'zbekistonni posolstvosiga, Xitoydagi posolstvosiga necha marta telefon qildik. Hech qaysi biri telefonga javob bermayapti. Nima deyishdi? Bir hafta bayram berdi, 25 kuni yangi yil bo'lardiki, shuning uchun bir hafta bayram berdi deb bizni posolstvo ishlamayapti. Lekin Tojikistonda bolalari, biz ko'rib turibmiz, posolstvosi bilan bog'lanib, bilmasam Tojikiston yopil bo'ldi. Har qanaqasiga Tojikistonga o'tib ketishdi, bolalarni posolstvodagilar hammasi olib ketishdi. Biznikilar O'zbekistondagilar hali ham hech narsa qilgani yo'q. Hatto Wuhanda 30 ta o'zbek qolib ketgan. Wuhan eng o'choq joyi, ana virus tarqalgan joy. Shu yerda ham 30 ta o'zbek qolib ketdi. Ular bilan gaplashsak, biz aytyapti, umuman stress holatiga tushib qolgan ular. Nima qilishdan bilmayapti. U yerda to'polon, oddiy o'zi ovqatga ham to'polon bo'lyapti. Bir-birini odam urib o'ldirib tashlayapti. Qo'rqib aytishyapti, biz nima qilamiz endi, biz bilmaymiz deyapti. U yerda ham 30 tadan oshiq o'zbek qolgan. Kanikul hozir 30 tadan oshiq o'zbek qolgan. Bizdagilar вообще, biz tarafdagilar hamma o'zbeklar o'sha hozir gruppada bor, ishonmasangiz tashlayman, hammasi vahimada, hammasi tarqayapti, hamma u saytga bu saytga tashlaymiz, bunaqa narsalar qilamiz, o'tirgandan foyda yo'q, bizga ham yuqadi deb bitta ikkita o'zbeklarga istima ham chiqyapti, tashimdan ham qo'rqishyapti bular. Do'stlar, mana ko'rdilaring, o'zlaring videoni ko'rib baho beringlar. Shu Xitoyda ahvol juda ham og'ir do'stlar, hozir shu audiolarni eshitdilaring o'zlaring, o'sha Xitoyda o'qiyap turganlar, o'sha yigitlar, qizlar, o'sha hozir video audioda eshitgan bo'lsalaring kerak, yig'lab yig'lab gapiryapti hozir, chunki hozir chiqarmayapti ekan. Lekin aytishyaptiku, o'sha Tojikiston yo boshqa davlatlarda o'sha posolstvosiga borib harakat qilib chiqib ketyapti turganlar bor ekan, lekin nimagadir bizni o'sha O'zbekistondagi posolstvo, o'sha Xitoydagi O'zbekiston posolstvosi bu holatga nimagadir yordam bergisi kelmayapti, nimagadir hozir o'zbeklar ichkarida qolib ketgan, o'sha virus tarqalgan o'chog'ida ham o'zbeklar ko'p, hozir audioda eshitdilaring, o'zbeklar ko'p, o'shalarga yordam berish kerak. Hozir ular o'sha yerda qolib ketgan do'stlar. O'shanga hozir men bu videoni tayyorlashimdan maqsad shu video ham keng tarqalib ketsin va o'sha odamlarga yetib borsin yordam berishlik uchun. Shu videoni maqsadi shu do'stlar. Hozir Xitoydagi musulmon do'stlarimizga, birodarlarimizga yordam berish do'stlar. Iloji boricha shu videoga like bosib, iloji boricha shuni tarqatib yuborishlaringni iltimos qilaman. Chunki bu qanchalik ko'p odamga yetib borsa, o'sha keragicha o'sha O'zbekistonga, ya'ni boshqa bir Xitoydagi elchixonalarga, o'sha ya'ni o'sha Xitoydagi
o'zbeklarga yordam beradigan insonlarga yetib borsa shu biz juda ham xursand bo'lamiz, chunki ularga hozir yordam kerak. Ko'rdilaring vaziyatni, juda ham og'ir, xuddi sholatdan chiqib ketish kerak, xuddi shunaqa do'stlar. Do'stlar, bugungi video shu edi, shu holat, shu videoni chiqarmoqchi edim. Hammaga ko'rganlaringiz uchun rahmat. Xudo xohlasa keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, sog' omon bo'ling.